Assalomu alaykum aziz do'stlar. Juda ham ko'pchilik odam dangasalik borasida savol berishadi. Endi masala haqiqatan ham qiziq, kim uchundir dangasalik nihoyatda katta muammo. Lekin nazarimda mana hozir gapiradigan gapim bilan hech kim tortishmaydi. Dangasalik deyarli hamma ishimizni boshida bizga xalaqit beradigan narsa. Agar dangasaligimizni butunlay olib tashlaydigan bo'lsak, katta ehtimol bilan hozirgi turishimizda ancha ko'p narsaga erishar edik. Dangasalikning kelib chiqish sabablari juda ham ko'p. Asosiy sabablarini men biladigan asosiy sabablari bu birinchisi fiziologik charchoq, ikkinchisi bu nima qilishni bilmaslik, ya'ni bemaqsadlik yoki ertalab turib nima qilishni bilmaysizda, shuni hisobiga siz dangasalik bosadi. Misol uchun yugurgan chiqmoqchisizda, o'zingizda bo'lgan bo'lishi mumkin, soat 5 ga shu budilnikingizni qo'ydingizda, ertalab turib bosdingiz, bosganingizdan keyin o'ylab o'tiribsizda, tak ketam qattiq edi dedingiz. Kiyimim qattiq edi va hokazo. Xullas kalom konkretni nimadan boshlashni bilmaganingiz uchun, qatki yugurishni bilmaganingiz uchun katta ehtimol bilan siz shu ishni qilmaysiz. Endi keyingi moment. Juda ham ko'pchilik odam supermenga kelganda bitta narsani tushunmaydi. Ya'ni xotirasini rivojlantirish jarayonida bitta narsani tushunmaydi. Aslini olganda, dangasalikni umuman olganda xotirani o'tirishini sababi ham deyarli bitta joydan kelib chiqadi. Dangasalikka javob beruvchi ya'ni umuman olganda biz o'zimiz boshqarishimizga, irodamizni kuchiga javob beruvchi organ, ya'ni addel bor, bizning miyamizda shunaqa bo'lim bor, mana shu bo'lim. Bu bo'limning nomi dorsal lateral qatlam yoki lobnaya dola, peshona qatlami deydi. Endi o'zbekcha vannaga aytolmayman qanaqa deyishini. Qanchalik shu qatlamingiz kuchli bo'lsa, katta ehtimol bilan shunchalik siz dangasalik bilan kurashishingiz osonroq bo'ladi. Bu haqida men sizlarga hozir ikkita kitob, bitta kichkina tavsiya beraman. Kitoblarni men oxirgi payt isbotlangan ilmiy isbotga ega kitoblarni tavsiya qilishga harakat qilyapman. Agar tavsiyam men tavsiya qilgan kitobim ilmiy isbotga ega bo'lmasa, men bu narsani ta'kidlab o'tyapman. Sababi nihoyatda ko'p kitoblar o'z aslini olganda zarar keltiryapti insonlarga, mening nazarimda. Va hokazo. Kimga ishonish o'zingizlar hal qilasizlar, har holda menga ishonish kerak emas. Faktdan tekshirish kerak. Bu Sila Voli, ya'ni iroda degan kitob, Kelly McGonagall. Kelly McGonagall haqiqiy, adashmasam yo professor yo doktor shu kitob ichida yozilgan. Xullas kalom kitobda bizni irodamizni kuchaytirishi yozilgan. Umuman olganda irodani fiziologik jihatlari nima uchun va qanaqa kuchayish haqida nihoyatda sinchiklovlik bilan o'rganib chiqilgan ma'lumotlar bor. Ilmiy ko'rsatmalar bor i turli xil faktlardan tashqari mashqlar bor. Shu mashqlarni bajargan holda siz o'zingizning irodangizni kuchaytirishingiz mumkin. Ikkinchi manzilga tavsiya qilmoqchi bo'lgan kitobim bu endi 100% ilmiy kitob desa bo'ladi. Sababi bu kitobni yozgan inson Nobel mukofotini olgan. Tushunishingiz uchun bu haqiqiy olim. Napoleon Hill emas bu. Tushunyapsizmi? То есть bu Думай медленно, решай быстро degan kitob, ya'ni sekin o'ylab tez qaror qabul qil yoki sekin o'ylab tez bajar. Daniel Kahneman degan insonning kitobi. O'zbek tilida bu kitob ham bormi yo'q bilmadim. Asahiy Books'da bo'lishi mumkin. Hozir ko'p kitoblar tarjima qilinyapti. Bu kitob ichida bizning miyamizni ishlash jarayonlari haqida yozilgan. Asosiysi bu kitob ichida bizning miyamizda ikkita tizim borligini, ya'ni sekin bilan tez tizim va ular qanaqa ishlaydi, ular bilan qanday qilib biz ishlashimiz kerakligi haqida yozilgan. Bu kitob o'qiganingizdan keyin ham o'zingizni yaxshiroq tushunishni boshlaysiz. Katta ehtimol bilan harakatlaringiz o'zgaradi. Keyin mana bitta mana stikerlar bor. Buni tavsiya etdim. Men ko'pincha odamlarga aytaman, janoblar deyman, bloknot tutinglar deyman. Men misol uchun Rossiya rekordchisi bo'lganim bilan men hamma ishlarimni yozib yuraman. Hamma o't ido, shunaqa mayda narsalarni ham yozaman, sizlar tasavvur ham qilolmaysiz. Har bitta qadamim yoziladi. Men bu stikerlar любой kastovarda sotadi. Men kundalik bajarishim kerak bo'lgan topshiriqlarni stikerlarga yozish odatim bor. Stikerlarga yozamanda yozganimdan keyin bloknotimga yopishtiraman. Har bitta stiker bittadan topshiriq bo'ladi. Shu bajarib stikerlarni olib tashlayman. И stikerlar kamayib boratdi. Kun oxiriga shu qo'ygan topshiriqlarimni taxminan 70-80%ini kamida bajaraman odatda. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar 5ta, mana 80tadan har bittasida bor, 5ta pachka bor. Bu 400 ta stiker. To'g'ri ustida topshiriqqa tayyor xomashyo. Juda ham oson texnika bu. Просто bloknotni olib, kechqurun planlashtirish jarayonida stikerga topshirig'ingizni yozib turib, bloknotingizni ichiga yopishtirib boraning. Bir ikki uch tur yopishtirib tayyor qilib qo'yib, ertalab turib, bloknotingizni ochganingizdan keyin haligi bloknotdagi narsani shuni bajarib ketaverasiz. Endi topshiriq yozishi qanaqadir
yana bir usullari bo'lishi mumkin. O'tdi kichkinagina detallari bor, topshiriq to'g'ri yoz haqida. Lekin shu narsani qo'llab ko'rib, katta ehtimol bilan sizga bu narsa yordam berishi mumkin. Agar yozib yurmayap turgan bo'lsangiz, ishlaringizni hech yo'q stiker bo'lmasa ham oddiy bloknot sifatida juda ham o'zingizni miyingizni qiynayapsiz. Sababi Bloom-Zeigarnik effekti haqida eshitgan bo'lsangiz, u effekt qancha ilmiy tasdiqlangan, tasdiqlanmagan aniq ayta olmayman. Har holda bitta tadqiqot bor shu narsani tasdiqlovchi. Ya'ni biz tugallanmagan ishimizni o'zimizni xotiramizda olib yuramiz. Bu narsa esa o'ziga yarasha energiyani yeb boradi. Ya'ni siz agar nimadirlarni o'ylab yursangiz, qiladigan ishlaringizni, katta ehtimol bilan o'sha qiladigan ishlaringiz sizning miyingizni energiyasini sug'urishni boshlaydi. Qanaqadir havoli energiya haqida emas, konkretni miyada bor narsalar haqida gapiryapman. Bu i undan tashqari bloknotga yozish jarayoni shu nagruzkani miyadan yechadi. Shuning uchun bloknot tutinglar. I mana bu chiroyli ilmiy haqiqiy kitoblarni, haqiqiy olimlar tomonidan yozilgan kitoblarni topib o'qinglar, tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.